Keladi. Ha, bir hafta bo'lyapti. Bunda bu. 12 ham mana hozir birinchi partiya Ritto bo'lib kirgan. Bu bundan buyog'iga Velo bo'lib kiradi. Hammasini Rittoni ham 50, 80, 100 litrligi bor. Keyin Veloni mana bunaqa Malibu degan modeli bor. Xuddi shuni dumaloq varianti, lekin pastki paneli elektron. Buniki mexanik bo'lsa, bunda elektron. Bunda ham 50, 80, 100 litrlik modeli bor. Allianz degan modelimiz bor, bunda faqat 50 bilan 80 litr bor. Bu ikkita bakli bor. Quattro degan model bor. Quattro degan modelda ham faqat 50